Muhiddin ota rivoyatni bayon qilgach, picha sukut saqladi, keyin izoh berdi. Bo'tam, tushungandirsiz-a? Rivoyatdagi shayx yetuklikka erishganlardan. Bunday odamlar nafslarini tarbiyalab, ruhiy ma'naviy kamolga yetganlar. Ular dunyoviy, bashariy, moddiy olamning ta'sirlaridan qutulgan zotlardir. Asadbek kechgacha Muhiddin otadan eshitganlarining ta'sirida yurdi. Balki shuning uchun o'g'li tushiga kirgandir. Faqat sal boshqacharoq holatda ko'rindi. Shundan ko'ngli g'ijil. U Muhiddin ota bayon qilgan donishmand shayx kabi bo'la olmaydi. Shunisi ham bor. Sabr bulog'idan suv ichmay, qasos gulxonida yonayotgan odamdan yana nimani kutish mumkin? Muhiddin ota Bo'tamning yarasiga malham bo'lar degan maqsadda bu rivoyatni aytgan edi. Shamolga qarab gapirayotganini xayoliga ham kelmagandi. Manzura choy ko'tarib kelganda hovlida Jalilning ovozi eshitildi. U choynakni xontoxta ustiga qo'yib shoshilib qoldi, lekin mehmonga peshvoz chiqishga ham ulgurmadi. Ostonaga yetmay to'xtadi. 4 ta noni bor. Oq belbog' tuguncha bilan bir banka qaymoq ko'targan Jalil kirib kelgach, o'zini chetga olib salom berdi. Mahallaning noni bilan qaymog'ini sog'ingandirsan deb vaqtli keldim, dedi Jalil salomga alik olgach. Oshnasi bilan ko'rishib, manzirat kutmay to'riga o'tib o'tirdi-da, xonadon haqqiga xayrli duo qildi. Manzura mehmon keltirgan ne'matlarni ko'tarib tashqariga chiqdi. Kecha mahalladagi og'aynilarim bilan oshxo'rlik qiluvdim. Senga salom aytishdi. Kechasi adamning uylarida mazza qilib yotdim. Chaqirsang o'larmiding? Men ham borardim, dedi Asadbek. Topilmaydigan matoqday bo'lib ketgan boyvachchani qayerdan qidirishim kerak? Ko'nglingda bo'lsa toparding. Agar sening ko'nglingda bo'lsa, oshnalarim omonmi deb izlab borarding. Aytmasang ham boraman. Bolalarga samovarxonada osh qilib berishni ko'nglimga tuyib qo'yganman. Ha, bolalar sening oshingga muhtoj bo'lishib, tishlarini taqillatib, och o'tirishibdi. Bo'ldi, jirillama. Hammasi tinch omonmi ish qilib? Ha, endi o'zingga kelding. Hammasi tinch. Dumbuli-dumbuligacha, alkashi-alkashigacha yuribdi. Alkashning ko'ngli baliq tusab qolibdi. Keyingi safar baliq xo'rlik qilaylik deydi. Baliqqa boshing qorong'i bo'ldimi desam, baliq halqumni tozalar ekan deydi. Ola, sening halqumingni tozalash uchun butun dengizlardagi baliqlar ham kifoya qilmasa-u dedim. Ba'zan hazilni ham oshirib, tagini oldirib yuborasan-da. Hazil emas, chin gap bu. Erta-indin 50 ga kiradigan ahmoq ichishni tashlamasa, baliq bilan halqumini tozalab bo'larkanmi? To'lqining nima deydi? 1 yillik qovoq ko'rganmish. Ayvondagi sandiqning orqasida bitta qovoq qolib ketgan ekan. Kecha ko'ribdi. Nima bo'libdi? Men 50 yillik qovoqni ko'rganman, dedim. Qayerda ko'rgansan, deyovdi. Ana, yelkangning ustida turibdi 50 yillik qovoq, dedim. Asadbek jilmayib qo'ygan edi. Jalil o'zining gapidan huzurlanib, xoxolab kuldi. Mo'min yuvosh, u oshnang-ku, nega qovoq bo'larkan, dedi Asadbek. Peshona sajdaga tegmasa, qovoqdan nima farqi bor? Bu zaharli gapdan keyin Asadbekning yuzidagi jilmayish yo'qoldi. Manzura Jalil keltirgan nondan ikkitasini, 2 ta piyolaga solingan qaymoqni patnisda ko'tarib kirdi-da, birinchi Jalil tomonga, ikkinchisini eriga yaqinroq joyga qo'ygach, "Xush kelibsiz, olinglar" deb lutf qildi. Choy quyib uzatgach, turib ketmoqchi edi, Jalil to'xtatdi. Bir ajoyib gapni o'qib, ilinib olib keldim. Siz ham eshiting. Manzura eriga najot ko'zi bilan qaradi-yu, uyalganicha joyida o'tirdi. Xotining nomahramning oldida o'tirmasin derding-ku, dedi Asadbek piching bilan Jalilga. Kesak polvoning nomahram edi. Men akasiman. Aka amru ma'ruf qilayotganda singil o'tirsa bo'laveradi. Asadbek xotiniga qarab, ilojing qancha, o'tirishga majbursan deganday kulimsirab qo'ydi. Jalil choydan bir xo'plam ichgach, cho'ntagidan 4 puglangan gazeta qirqimini olib yoydi-da o'qishni boshladi. Bir odam qutulgan tuyadan xalos bo'lmoq uchun jar ustiga egilgan 2 shoxga osilib, jar yoqasiga oyoq qo'ydi-yu, oyog'i ostidagi indan 4 ilon bosh chiqarib turganini ko'rdi. Jarning tubiga nazar tashlasa, u yerda bir ajdaho og'zini katta ochib, uning tushishini kutib turibdi. Yuqoriga qarasa, oq va qora sichqon u osilib turgan shoxlarni to'xtovsiz kemirmoqda. Bu ahvoldan
Qutulish yo'lini o'ylayotgan onda sal naridagi asalari uyasiga ko'zi tushdi-yu, boshi uzra to'planayotgan balo bulutini ham unutib, barmog'ini asalga botirib yalay boshladi. Asalning shirinligi uning boshini shu darajada aylantiradiki, natijada u o'zining qanday ahvolda ekanligini unutadi. Oyoqlarini 4 ilon boshi ustiga qo'yganligini va bu ilonlar har onda chaqib olishlari mumkinligini, sichqonlar shoxlarini kemira-kemira sindirishgach ajdaho komiga tushishini muqarrarligi xayolidan ko'tariladi. Jaholat partasi aqli nurini to'sib qo'ygani tufayli oz fursat o'tmay jarga qulab halok bo'ladi. Jalil ko'zlarini satrlardan uzib do'stiga qaradi-yu so'radi: "Bu rivoyatni qayerda eshitganingni esladingmi?" Vo ajab, bu do'sti tushmagur uni g'oyat espas deb o'ylaydimi? Abdurahmon tabibnikidagi suhbatni unutish mumkin ekanmi? Asadbek bir narsani tushuna olmadi. Rivoyatni Manzuraga o'qib berish uchun atay olib keldimi yo sen o'sha asal yalovchi nodonsan deb ta'kidlamoqchimi? Har holda bu mug'ombirda bir gap bor. Donishmand otalar aytib yurgan hikmatlar gazetada chiqib yaxshi bo'libdi. Og'zaki gap birovning qulog'iga kiradi yo kirmaydi. Jalil birovning degan so'zga urg'u berganini Asadbek fahmlasa-da, unga qarshi so'z aytmadi. Jalil esa bundan foydalanib o'qishda davom etdi. Jalil o'qishdan to'xtab, gazetani yana asliday qilib bukladi-da Manzuraga uzatdi. Manzura olishni ham, olmaslikni ham bilmay, eriga savol nazari bilan qaradi. Manzuraga buning nima keragi bor? O'zingda turaversin. Mehmondorchiliklarga borganingda donolik qilarsan. Atay 10 ta gazeta olganman, tagi seroq. Lekin bitta gapni to'g'ri aytding. Buning Manzuraga keragi yo'q. Xotining bir o'qib berganimdayoq tushundi. Sen qovoq miya fahmiga yetmading. Manzura senga yana 50 marta o'qib bersa, keyin tushunasan. Bu gapdan keyin Manzura Jalil uzatib turgan gazeta parchasini olishdan cho'chidi. O'zimga ber, kerak paytda o'qib olaman, dedi Asadbek xotinining mushkulini oson qilib. Salom do'stlar, bilasizlarmi, YouTube sayti bir nechta videoroliklarni taqiqlab qo'yayapti, ya'ni YouTube saytida ko'rsatishga ruxsat bermayapti. Aynan shaytanat asari bilan bog'liq videoroliklarni. Shuning uchun ba'zi bir videoroliklar yetishmayapti, ba'zi bir seriyalar. Bu haqda bir inson savol berib ham kommentariy yozibdi, qani bitta seriya yetishmayapti deb. Shuning uchun tushuntirib aytib o'taman. Masalan, bitta videorolik yuklasam, YouTube sayti 2 soat ko'rsatyapti-da, 2 soatdan keyin o'chirib tashlayapti o'sha videorolikni. O'chirib tashlab, oradan 1 kun, 1,5 kun vaqt o'tgandan keyin o'sha videorolikni yana qaytadan tiklayapti sizlar ko'rishlaring uchun. Bu nima bilan bog'liqligini hozircha bilmayman. Shu muammoni yechishga harakat qilib ko'raman, nima uchun bunday bo'layotganligini aniqlashga. Yetishmayotgan seriallar baribir 1 kun yoki 2 kundan keyin paydo bo'ladi. Shuning uchun kanalda kuzatib borishda davom eting. Yetishmayotgan qismlar ham albatta ekran yuzini ko'radi. Undan tashqari yana bir narsani sizlardan iltimos qilib aytib o'tmoqchi edim ushbu videoning oxirida. Xabaringiz bor, ikkinchi kanalim bor meni. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz ikkinchi kanalimga marhamat, ikkinchi kanalimga o'ting va obuna bo'ling. Ikkinchi kanalimga o'tish manzilini esa aynan mana shu videoning tagidan topasiz. Ikkinchi kanalimga obuna bo'lganingiz uchun oldindan rahmat.